Xulosaga ham qo'rqib qoldim. Sheriklarim bilan birga o'ldirgan odamlarim bu yerga kirib kelayotgandek tuyulyapti. Bunaqa uxlab bo'lmasa, bunaqa aqldan osish mumkin. Topa. Ilgari birov arvoh desa ishonmasdim. Lekin baribir o'lgan odamning ruhi bezovta bo'ladi deganlari rost ekan. Ular tushimga kiryaptimi, ko'zimga ko'rinyaptimi bila olmayapman. Ko'zimni yumdim deguncha o'sha men uyga aldab olib kirgan erkaklarni arvohi tinch qo'ymayapti meni. Nima qilsam ekan? Ular meni tinch qo'ymayapti. Kelib o'ldirmoqchi bo'lishadi. Tushimga kirishadi. Bu azobdan qanday qutulsam bo'ladi? Bundan qutulish iloji bormikan? Yoki shifokorga aytsammikan? Yo'q. Jinniga chiqarib ruhiy kasalliklar shifoxonasiga yuborsak-chi, unda nima qilaman? Muddatimni qolgan qismini jinnixonada o'tkazamanmi? Yo'q. Lekin bunaqa uyqusizlikka qancha bardoshim yetarkan? Alo. Qalaysan, yaxshimisan, Leyla? Ha, o'rtoq, qalaysan, tuzumisan? Rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Ha, rahmat. O'zing qanaqasan? Ahvollaring yaxshimi? Nima gaplar? Tinchlik. Nega ovozing g'alati? Hali ham o'sha Jasur akangda siqilib yuribsanmi? Qo'y o'shani. O'rtoq. O'ylashga arzimaydi. Qanaqa qilib o'ylamayman. Sen baribir tushunmaysan. U boshqacha edi. O'g'limmi? O'zini bolasiday qabul qilgandi. Xo'sh, qabul qilgani bilan o'zini familiyasini beribdimi? Sen bilan qonuniy nikohdan o'tdimi? Yoki bolinga nimadir qilib ta'minlab qo'ydimi? O'zi nima qildi u? Haqiqiy tuyg'ular mol davlat bilan o'lchanmaydi. Sen buni qayerdan tushunarding? Haqiqiy tuyg'ular degin. Sen uni qaysi kitobdan aloqa olding? Kulmagin. Ahvolingni ko'rib yig'lagim kelyapti. Yig'lavoriy deb gapiryapsan-ku o'zi. Sen baribir tushunmaysan. U menga mashina sovg'a qilgandi, tushunyapsanmi? Uy olib bermoqchi edi menga. Anchagina qimmatbaho sovg'alar ham bergandi. Qoyilman. Xo'p, yaxshi. Qanaqa sovg'alar? Hammasini o'ziga qaytarib yubordim. Nima? Mashinasigacha berib yubordim. Menga hech nima kerak emas. Nima? Olib bergan hamma narsasini qaytarib berdingmi? Ha? Nima qilishim kerak edi? G'irt ahmoq qiz ekansan. Boshqa. Oy. Sendagi ahmoq qiz. Laylo, yey. Bas qil. O'zi asabimga tegmagan bitta sen qolganding. Voy. Nima deyishimni kutganding? Ahmoq qiz, hozirgi zamonda birdan ikki qilish osonmi senga? Ahmoq, mashinani ham uyni ham qaytarib berasanmi? Uni menga hech narsasi kerak emas. Yolg'on. Yolg'on gaplaridan dilimni qattiq og'ritib ketdi. O'sha yolg'on gaplarini deb mashinani qaytarib berish kerak emas edi. Endi uni deb kuyinib, xafa bo'lib o'tirishing nimasi? Baribir u boshqacha edi. Qunoq. U boshqacha bo'lgani bilan endi nima foydasi bor? Laylo. Uni sevib qolganman. Endi bildim. Sog'inayapman.
Sen baribir bunaqa tuyg'ularni tushunmaysan-da, o'rta. Yaxshiyamki tushunmayman, o'rtajon. Ahmoq bo'lmasang-chi. Unaqa erni boqquningcha, undan ko'ra mushuk boqqani yaxshi. Men senga zo'r bitta mushuk top beraman. O'sha bilan ovora bo'lib yurasan. Qanaqa mushuk? Nega men mushuk boqaman? Kerak emas menga mushuk. Kerak emas degan? Unda men bilan aylangani chiq. Bo'ldi. O'zingga qaraginda tezroq chiqa, men seni zo'r yigitlar bilan tanishtiraman. Uni umuman unutvarasan. Yo, meni tinch qo'ygan o'rta. Oy. Qachongacha arza tutib o'tirmoqchisan, Laylo? Bunaqa maslahatingiz zarur emasman. Shunaqa-da. O'zing bilasan. Qo'ygan, yolg'iz qolmoqchiman, keyinroq gaplashamiz. Xo'p. Mayli. Bo'pti. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yerda jazosini olib o'tiribdimi deb ko'rgani keldingizmi? Men senga o'xshagan emasman. Bu yerga odamgarchilik yuzasidan keldim. Odamgarchilik? Ha, odamgarchilik yuzasidan. Onam vafotidan keyin ko'p narsalar o'zgardi. To'g'ri. Senga bo'lgan nafratim hali yo'qolgani yo'q. Lekin seni jiyanimi ona sifatida odam deb keldim. Bolam qanday? Yaxshimi? Katta bo'lib qolgandir. Yura boshladimi? Tili chiqdimi? Ayting, iltimos. Uni sog'inib ketdim. Bolam. Kecha rasmga olgandim. Bolajonim. Bu rasmni nazar bilan senga kiritib qo'ydim. Xavotir olma. Bolamni bir martagina, bir marta olib keling, iltimos. Bir marta bag'rimga bosang. Keyin olsam armonim yo'q. İltimos sizdan. Buni iloji yo'q. O'zing ham yaxshi bilasan. İltimos. Axir siz ham onasiz-ku. Meni tushuning. Seni ona sifatida tushunganim uchun ham bu yerga keldim. Bolangni rasmini ko'rsatish uchun. Aslida sendan butunlay yuz o'girib ketsam ham bo'lardi. Bo'lgan voqealarni hali unutganim yo'q. Onam o'sha dorini qoldirmay har kuni ichishlarini bilganing uchun ham shunday qilgansan. To'g'rimi? O'sha dorilarni almashtirmaganingda onam bu yurak xurujidan vafot etmagan bo'lardilar. O'sha oxirgi yurak xuruji ham yengil o'tishini bilarding. Meni kechiring. Yo'q. Seni kechirishga o'zimda kuch topa olmayapman. Sen iflos. Onam bechora qanchalik seni yaxshi ko'rishlarini bilarding-ku. Kelin emas.
Hatta o'zini qizi da yaxshi ko'rgandi. Sen esa. Onam beshora hatta uyimga kelganda ham seni o'ylardi. Dasturxonga narsa qo'ysam kelinimga deb qizimga deb olib ketardilar. Senga. Senga yetardilar. Hatto ki men bilan singlim ham sendan keyin keyingi o'rinda turardik. Homiladorliging paytingda ham farzandli bo'lganingda ham aslida sen qilishing kerak bo'lgan ishlarni singlimga sovuq ko'rmadi. Sovuq suvmidi? Seni ayardilar. Hatto ki bir marta uyimga chaqirganimda ham xudoyi bo'lganda xizmatga yordamga kelsin deb chaqirganimda ham onamdan baloga qolgandim. Meni kelinim senga xizmatkor emas deb meni rosa urishgandilar. Esindam. Soat 11 gacha bemalol uxlading. Onam bechora kasal bo'lsa-la ham seni bolangga qarardilar. Onam ukangga ayt deb o'qishini ham to'g'irlab berdilar. Men senga nasihat qilish uchun chaqirmoqchi bo'lganimda onam bechora meni urishardilar. O'zi endi tuqqan bo'lsa qizimga gapirmagin deb yoningdan olardilar. Gaping bo'lsa o'zing kelib ayt derdilar. Sen iflos shundoq onamni bilmading. Men gapirganim bilan onam tirilib kelarmidilar. Lekin seni bu olayotgan jazolaring ham kam aslida. Sen bundan ortiq jazoga loyiqsan. Tushundingmi? Noshukur. Ovora bo'lma. Hali bu yerdan chiqqaningdan keyin ham bolangni yuzini ko'rsatmayman. O'g'lingga ukam ham onang o'lgan deb aytadi. Men ham xuddi shunday deyman. Unga onang buvingni o'limida sababchi bo'lgan qamalib ketgan degandan ko'ra shunisi yaxshi. Har holda yuragi ezilmay qo'yadi. Bu yerdan chiqqaningdan keyin ukamni uyiga qadamingni ham bosmaysan. Agar gapimga kirmay baribir boradigan bo'lsang mendan yaxshilik kutma. To'xtang. Kechiring meni, to'xtang. Rahmat. Ha, bolam yaxshi bo'ldi, o'qituvchilarning ruxsat berishgani. Ha. Bugun mazza qilib yig'ilib, birga ovqatlanamiz endi. Seni rosa sog'ingandek bilasanmi? To'g'rimi, xo'p. Nimasini aytasiz? Ustozlar shunaqa qattiq qo'l ko'p ruxsat bermaydi. Ha. O'qish kerak-da, bolam. To'g'ri. Bu senga o'yinchoq emas. Bilasizlarmi, shu kunlarni qancha kutgandim. Tushlarimda ko'rib chiqardim. Sizlarga qarab talpinib yugurardim. Bilasizlarmi, birinchi bo'lib kim kelardi? Men. Har doim shu birinchi bo'lib keladi. Birinchi bo'lib meni Mahmadona qizim kelardi. Chunki
Doim tush ko'rganimda sizlarni oldinglarga yugurib borardim. Oya, attang, rasm daftarimni olib kelsam bo'lardi. Sizni o'ylab, sog'inganda rasa ko'p rasmlar chizgan edim, ko'rsatardim. Men ham chizardim, faqat bular emas. O'. Opangdan o'tib katta rassom bo'lib ketsang-a? Qani. Voy, uddabroni. Oya, yonimizga qaytganingiz bir ham yaxshi bo'ldi. Hammasi xuddi tushga o'xshaydi. Uyg'onib ketishdan qo'rqayapman. Endi hech qachon bunaqa uzoqqa ketmang. Har doim oldimizda bo'ling. Endi har doim yoningizda bo'laman. So'z beraman, qizim. Ol, ovqatingni ye. Xo'p. Ha, Doniyor, sen katta bo'lsang, o'ylab ko'rdingmi? Kim bo'lmoqchisan? O'qishni bitirgandan keyin qayerga kirasan? Iqtisodchi bo'lmoqchiman. Murat akamga o'xshab katta tadbirkor bo'laman. Bilasiz moya, Murat akam juda ham mart inson ekanlar. Ularni mahallada ham, boshqa joyda ham hamma hurmat qiladi. Bizga juda ham katta yordam berdilar. Odatda o'g'il bolalar otasiga o'xshashni orzu qilardi. O'g'lim esa Murodga o'xshashni xohlayapti. Demak, Murod rostdan ham bolalarimni ko'nglidan chuqur joy egallabdi. Ish qilib, oxiri xayrli bo'lsin-da. Olinglar, pirojni yeysanmi? Yeysanmi? Ola qol qizim. Ha, kelavering. Dilbarxon. Keling. Mumkinmi? Keling, keling, e'tibor apa. Soch keldi. Voy. Rostana? Ulkar qizingizga soch keldi. Zalda kutib o'tirishibdi. Endi nima qilaman? Qo'rqmang, Dilbarxon. Bu hali boshlanishi. Hali sovchilar kelaverib, kelaverib charchatishadi. Qanday bo'larkin? Men nima deyman ularga? Chiqarsiz, Dilbarxon. Xo'p. Voy, hali xulkarim kichkina-ku. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Tuzingmisiz, charchamasdan? Tuzingmisiz. Yaxshi o'tiribsizlarmi? O'tiring, marhamat. Rahmat. Xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Yaxshi. Qizim. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Tuzingmisiz? O'zingiz yaxshimisiz? O'zingizlar yaxshimisizlar? Bolalar yaxshimi? Uydagilar hammaligi yaxshimi? Rahmat. Xudoga shukr. Rahmat. Qiziz, aqlli qiz ekan, baxtini bersin. Choy. Baxtli bo'ling, qizim. Rahmat. Bo'ylaringizdan aylanay, qizim. Baxtli bo'ling. Rahmat, oyjon, choy. Rahmat, bolam. Aybga buyurmaysiz. Qizim sal uyatchangroq, hali yoshda. Ha, o'zingiz ham yosh ekansiz. Xuddi yangi kelinga o'xshab. Rahmat. Onamga tortganman-da. Ha, endi so'ragan, aybi yo'q. Murodjon, sizga kim bo'ladi? Uzoqroq qarindoshlari bo'lamiz. Murodjon mahallamizga yangi ko'chib kelgan. Qarindoshligingizni aytmagandi bizga. Mahalla raisimiz aytgandilar. Siz qamalib chiqqan ekansiz. Ha. Nohaq qamalganman. Biroz anglashilmovchilik bo'lib qolgan. Keyin jinoyatchi qo'lga olingach yuzim yorug' bo'ldi. Uyga qaytdim. Uyga? Axir bu Murodjonning uyi-ku? Yo, bu uy sizni ham uyingizmi? Onasini ko'rib qizini ol deyishadi. Hozirgina onamga o'xshayman degandingiz. Agar qizingiz sizga tortgan bo'lsa, bilmadim qanaqa qiz ekan. Bu bilan nima demoqchisiz?
Siz beni bu yerge hakorat kıyana geldiniz mi? Hay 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 hay, cahil kimin? Hakikat şunaka açı buladı. Uziz bronu üyüde sığındı bulup oturup sizi. Kamalıp çıkan eken siz. Kanı ilahı amin. Şu üydeyem yaşta öler misin? Allah'a hakiber. Dilber epe. Vay Dilber epe, sizin mi buldu? Vay yüreği zor yaptı mı? Dedem hanelerde yüreği doğru barıydı. Ab çık vereyim mi? Abçık. Hazır. Oylavi maşine yaşıyken orta. Kulay. Cüdeyem. Cüdeyem kulay. O da pragmatikni. Bundan taşkarı... Qancha farzanding bo'lsa ham, bemalol mashinaga sig'ib ketaverasan. Aytgancha, oila mavzusiga kelganda Dilbarni qamoqdan olib chiqding. Endi nima qilmoqchisan? Uylanaman unga. Aniq uylanaman. Qachon? Hali aytganim yo'q. Endi aytaman. Unda Dilbarni o'zi qayerda? Mening uyimda yashayapti bolalari bilan. Hech qanday nikohsiz, boshqasiz sen uyingda yashayaptimi? Sen meni kim deb o'ylayapsan? Men hatto qo'limni uchini ham tekkizmaganman unga. Ising joydami? O'zingni bos, o'rto. Sen haqingda yomon fikrda emasman. Lekin atrofdagi odamlar, mahalla ko'y. Bilasan-ku, gapirishadi. Agar Dilbar bilan munosabatingni bir yo'lga qilmasang, bolalaringga ham ta'sir qiladi. Uylanadigan o'g'ling bor, qizing ham kap-katta bo'lib qolgan, bo'yi yetib qolgan. Otasi bir nomahramni uyga olib kelib, u bilan yashab yurdi degan gap senga kerakmi? Shuning uchun tez harakatingni qil. Yo Dilbarga ochiqchasiga uylan. Yo alohida uy olib ber. Boshqa choring yo'q, o'rto. Endi Dilbar meni yonimda. Unga aniq uylanaman. Mana bu mashinani qaragin. Qalay. Mashina zo'r. Narxi ham otganlasi deb bo'lsa kerak. Yo, narxi ancha arzon boshqa salonlarga qaraganda. Agar sen olaman desang, senga chegirma bor. Xullas boy gaplar mo'ylab ko'r o'rto. Rahmat senga. Yopilishlari ham o'zgacha. Yopilishlari ham o'zgacha. Xormay e'tibor opa. Salomat bo'ling Dilbarxon. Keling. Keldim. Sizga yordam bermoqchiman. Qo'yavering-a. O'zim ham qilaveraman. Xijolat bo'lmang. Urinib qolmang. Axir bu mening vazifam-ku. Shuning uchun menga oylik to'lashadi. Murodga o'zim aytaman opajon. Opam tengi bo'lib turib, sizga ish buyurishga xijolat bo'lyapman. Uyda ham hamma ishni o'zim qilardim. Endi bu yerga kelgandan keyin bekor o'tirmayman-ku. Baraka toping Dilbarxon. Juda chaqqon, juda mehribon ayol ekansiz. Rahmat. Siz esa xuddi onamdek mehnatkash ayol ekansiz. Sizni ko'rib rahmatli xolam esimga tushib ketdi. Juda o'xshar ekansiz. Ko'nglingizga tegmasin ha gapim. Ha yo'g'a. Ularni juda ham sog'inaman. Sizni yaxshi tushunib turibman Dilbarxon. Odam katta bo'lganda baribir
ota, ona, opa, xola, qarindosh urug'larni qumsab turar ekan. Eh, menda ham shunday bo'lgan. Opam katta bo'lib 90 yoshga kirib o'tganlarida to'ylari deb hamma gapirishgan. Meni sochig'im chiqqan. Ha, to'g'ri. Meni xolalarim ham juda yosh bo'lishgan. Onam ham yosh edilar. Hali ko'p yashashlari kerak edi. Umrlarini sizga, bolalaringizga qo'shib bergani bo'lsin. Ilohim. Ha, aytgancha, Etibor opa, e'lon bo'yicha bir nechta maklerlarga qo'ng'iroq qilgandim. Lekin birorta ham uy borib ko'rishlik emas ekan. Yana bir ikkita maklerlarga qo'ng'iroq qilmoqchiman. Zora biror ma'qulrog'i chiqib qolsa. Dilbarxon, shu uydan ketish shunchalik shartmikan a? Bu yerdan ketmasam bo'lmaydi. Kelgan sovchilarning gapini eshitmadingiz-da. Birovni uyida sig'indi bo'lib o'tiribsiz deyishdi. Bu gaplar yuragimga pichoqdek sanchildi. Shunaqa gaplar ko'payib ketmasin deb bu yerdan tezroq chiqib ketishim kerak. Pulim bo'lsa bor. Sobiq erim bolalarimga qaytarib bergan uyni puli bor. O'sha pullar shundoq turibdi. Tezroq uy topib chiqib ketamiz. Bunaqa gap so'zlardan ham qutulamiz. Sizlar ketgandan keyin mana bu uyimiz yana huvullab qolar ekan-da, Dilbarxon. Nega huvullab qolar ekan? Ana sohiba bor, Tohirjon bor. Tohirjonni uylantirasizlar hali. Kelin keladi. Uyinglar fayzga, barakaga to'lib ketadi. Ha. Murat aka, qarang. Nima qilyapsan? Qo'ysang-chi. Instagramga qo'yaman, nima qildi? Keling birga tushamiz. Qanaqa Instagram? Mamba effekt zar ekan. Obba. Murat aka. Qaysi paytlarda bo'sh bo'lasiz? Ishdan keyin kechki payt. Nima edi? Nechilarda aniq? 9'da, 8'da, ba'zida 12'dan keyin yarim kechasi. Nima edi? Tinchlikmi? Yo'q, shunchaki. Biz oyim bilan Turkiyadaligimizda Toshkent juda ham o'zgarib ketibdi, shunga aylantirib kelasizmi degandim. Xolam hozir tekshiruvda. Yuragi og'risa. Seni ko'nglinga qanaqa sig'adi mana shu gaplar? Bunaqa xayollar. Haligi onamga shu darajada qayg'urayotganingizga siz sal chalg'itay dedim-da. Murodjon. Qani, xolamdan xabar olaychi. Xo'sh, nima gap? Xolangizni yaxshilab tekshirdik. Hech qanaqa kasallik yo'q. Yuraklari juda ham sog'lom. Voy, bu nima deganingiz? Kecha yuragim sanchib, mazam bo'lmadi-ku? Tinchlaning. Bu asabdan bo'lishi mumkin. Yoki sizga shunaqa tuyulyapti. Biz sizni yaxshilab tekshirdik. Yuragingizda hech qanday kasallik yo'q. Voy, kecha tez yordam kelganda oyim yuraklar yomon degandi-ku? Ha, oyi. Kecha yomon deyishgandi, doktorga borish kerak deyishgandi. Hech bo'lmasa, biron bir dori yozib bering bunda. Kasal bo'lmaganingizdan keyin nimani yozib beraman? Qiziq ekansiz-ku. Lekin yuragim sanchyapti-da har kuni. Siz o'zingizni shunday ishontirib qo'yayotgan bo'lishingiz mumkin. Sizga validol yozib berdim-ku. Sanchiq bo'lgan paytida iste'mol qilasiz. Uni tilingiz tagiga tashlaysiz.
Murodjon, kafolat berib aytamanki, xolangizni yuraklari sog'lom. Rahmat sizga, Nazira opa. Mayli, Murodjon, sog' bo'linglar. Yaxshi kunlarda ko'rishaylik. Rahmat, salomat bo'ling. Kasal bo'lmanglar. Xo'p. Uf, olib kelgan shifokoringni qara. Hech narsani bilmas ekan. Meni sog' deyapti. Bunaqada o'lib qolsang ham bunaqada sog' deb turaveradi. To'pa-to'royi, kecha o'zingiz ko'rdingiz-ku? Rostdan ham tez yordam kelganda oyimni yuraklarini rasa yomon degandi. Sizga aytdim. Eng yaxshi vrachlardan biri dedim. Yaxshi kardiolog, oliy toifali. Siz asabiylashmasdan o'zingizni qo'lga oling. Bilmasa gapirmaydi. Shuncha apparat tekshiribdi, qarang. Hammasi tekshirib chiqqan, hammasi joyida. Hadib siqilavermang-da. Sal chalg'ing. Xo'sh, xola, bo'lmasa bunday qilamiz. Siz kechqurun bizanikiga boring kechki ovqatga, men o'zim ovqat tayyorlab beraman. Undan tashqari men birikta ishlarim bor. Ishlarimni bitirib, biznikida ko'rishamiz. Mayli bo'lmasa, hozir biz uyga kirib u bu narsani olamiz-da boramiz unda. Ha, yaxshi. Uyga kirib ketamiz kech paytga. Bo'pti. Bo'ladimi? Oyim narsalarini olaylik. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisan, o'g'lim? Rahmat, yaxshi kelyapsizmi? Rahmat, yaxshi. O'zing yaxshimisan? Bu kim? Tanishtirmaysanmi? Kursdoshim. Dilbar. Bolalari bilan biznikida yashayapti. Bizning aziz mehmonimiz. Bular esa meni xolam, onamning singillari. Onam vafot etganlardan keyin xolam bilan biz ozgina arazlashib qolgan edik. Keyin bir necha yildan keyin Faridani o'qish sababli Turkiyaga havo almashtirgani ketuvdilar. Hozir mana keldilar. Bu esa Faridaxon jiyanim. Tanishganimdan xursandman. Kelinglar, kiringlar ichkariga. Qani xola, kiringlar. Xush kelibsiz xolajon. Qumri meni baribir o'z guruhiga olmaydi. O'sha shokoladni Rayaga olganimni aytsammikan? Chunki o'sha kuni shokoladni olmaganimda u biz bilan bo'lishib yeganda nima bo'lardi? Bu tarafini o'ylamabman-ku. Ha, nima gap, tinchlikmi? Sizda muhim gapim bor edi. Ke, o'tir. Haligi xo'sh. Sizga bir kuni bir sumka kelgandi. Yaxshilab qaramadingizda chiqib ketdingiz menimcha hojatxonaga. Keyin o'shaning ichidan bir dona bounty shokoladini o'g'irlab oldim. Keyin o'sha shokoladni tashqarida mendan qumri tortib oldi. Keyin yeb qo'ydi, o'sha zahoti yeb qo'ydi. O'sha kuni kechqurun ko'rdingiz, mazasi bo'lmay zaharlangan. Demak, mendan tortib olgan o'sha aslida sizning shokoladingiz menimcha zaharlangan bo'lgan. Rost gapiryapsanmi? Ha, o'lay agar, qasam ichaman.